Jalolobodlik mehnat qahramoni 80 yoshli Olimjon ota Abduvoitov iyun voqealarida ayblanib, bir umrga qamalgan ikki o'g'lining aybsizligiga ishonadi. Otaxonning o'g'illari Santa paxta zavodi yaqinida qirg'iz millatiga mansub odamlarni o'ldirganlikda aybdor deb topilib qamalgan 18 nafar Jalolobodlik qatorida edi. Bu mahkumlar ishi Qirg'izistondagi barcha sud instansiyalarida ko'rib chiqilgan, ammo hatto Oliy sudgacha ularga nisbatan chiqarilgan hukmni o'z kuchida qoldiravergan. Shu kunda poytaxt Bishkekka kelib, yuqori lavozimli amaldorlar eshigini qoqayotgan Olimjon ota farzandlarining oqlanishidan haligacha umid uzgani yo'q. Endi bu yerda biz kelishimizdan maqsad shu sotlangan bolalar noto'g'ri sotlandi. Sotlar haqiqat qilmaydi, tergovchi haqiqat qilmasdan sotni qaroridan norozi bo'lib yerga keldik. Chunki bir prezidentga bir qayrilsam deb keldim. Prezident aldiga kelish niyatim bor, xudo xolasa. Deydi davlat rahbari Almazbek Atambayev uzoq yillik mehnatlarini qadrlagan holda o'zini qabul qilishiga umid qilayotganini aytgan Olimjon ota. 3 yildan buyon qamoqdagi ikki farzandi hasratida yurgan bu otaxonga o'shlik huquq faoli Nurxon Egamberdiyeva hamroh bo'lib kelgan. U bugun o'zlarini Qirg'iziston hukumati qoshidagi mahalliy o'z-o'zini boshqarish va millatlararo munosabatlar bo'yicha davlat agentligining direktori Naken Kasiyev qabul qilganini, shu kunlarda Qirg'iziston bosh vaziri o'rinbosari To'qon Mamitov bilan uchrashajaklarini, keyin esa prezident Almazbek Atambayev huzuriga kirishga harakat qilishlarini bildirdi. Arshchilarning kelajak kabinetlarida aytadigan gapi ham aniq. Umrbod qamoq jazosiga ketganlarda bir taraflama sud bo'lgan. Sudda hech qachon bularda arzlari, dodlari hech nima hisobga olinmagan. Bu nafaqat Jalolobod oblastidagi, Suzoq rayonidagi Sampa delasi bo'yicha, mana o'shdan qancha insonda xuddi shunday og'ir jazoga mahkum etilgan. Deyir ekan huquq faoli Nurxon Egamberdiyeva bu gaplarni aytish uchun umrbod qamalgan o'shliklarning yaqinlaridan ham vakolat olganini qo'shimcha qiladi. Suhbatdoshlarimizga ko'ra, ular o'z iddaolari tafsilotlari bilan bitilgan bir necha qog'ozdan iborat murojaatnomalarni Qirg'iziston Oliy sudi raisi va mamlakat bosh prokuroriga ham topshirganlar. Qirg'iziston prezidenti: "Bizda sudlar mustaqil, mening ularga hukmim o'tmaydi, sizlarga yordam bera olmayman" desa, u holda nima qilasiz degan savolimizga javoban 80 yoshli Olimjon ota shunda ham harakatdan to'xtamasligini aytadi. Birlashgan Millatlar tashkilotiga OBSga qayrilamanda. Deydi 13 farzandning otasi bo'lgan Olimjon ota. Eslatib o'tamiz, 3 yil muqaddam sodir bo'lgan iyun voqealari bo'yicha jami 63 kishi umrbod qamoq jazosiga hukm etilgan. Bu mahkumlarning hammasi o'zbek millatiga mansub kishilardir. Human Rights Watch inson huquqlari tashkilotining Yevropa va Markaziy Osiyo mamlakatlari bo'yicha mutaxassisi Hyu Williamson avvalroq qirg'izistonlik o'zbeklar ustidan chiqarilayotgan hukmlar yuzasidan fikr bildirar ekan, ular sud xatosi va bu hukmlardan qasosning hidi kelmoqda deb aytgan. Human Rights Watch Qirg'iziston rasmiylaridan o'zbeklar ustidan chiqarilgan hukmlarni zudlik bilan qayta ko'rib chiqishni talab qilgan. Ozodlik uchun Xondamir.